Давай Toshkent, Toshkentga kelasan. Toshkentga. Yo'q, manga qara, asabimni buzma mani. Asabimni buz. Qara, jalla, meni ko'cha po'cha qilma. Shuni zalga kiramiz, o'lguncha urushamiz, urushasanmi? Ey, qo'rqorin jalab, san aqling yetyaptimi o'zi man urushga? Qanday? Yo'q, qanday san aqling yetyapti man urushga jalab? Qanday aql yetmasin senda bir 25 kilo. Yo'q, retskilashdi. Okey, Javohir orqangizdan gap qilyapti. Tund, tund. Так, ukol kerak, ukol kerak, ukol. Billa, yomon chaynayapti o'sha bola ham gapni. Ket Qanaqa ukol? Ha, ukol kerak ekan, evet, titan uchun. Bir marta gap qilibman, shundan keyin mingta gap eshitdim o'zi ham. Kep o'zimga ayt, ballo san shunaqa shunaqa debsan streamingda. Shpriz bilan, shpriz, shpriz. Streamingda shunaqa shunaqa debsan, ke mani o'zimga gapir. Yo, u ham именно kanalga tashlash kerak вот. Блин. Men unga keyin tushuntirardim, shunaqa shunaqa moment bo'ldi, shunaqa narsa bo'ldi deb. Pam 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 pam. Ay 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 ay. Hammasi mayli. Javohirni ko'rdingmi? Yo. Ya ko'rdim. Javohir bumni. Ha, ko'rishdik. Qanaqa sevirib ketibdi? Bir qop po'q bo'pti. Bilmadim endi unisini. Ato normal. Men u bilan eski tanishman Telegramda. U avvallari yaxshi ozg'in edi avvallari. Hozir bir qop po'q bo'lib qopti. Javohir bum druzasi olaykansan dappa. Qara, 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 qara. Menga druza tashladimi? Bo'ldi, hozir o'yinni tugatib olaylik, gaplashib olamiz. Ushladim bola, ushladim. Balo hayb, нихуя unaqa emas. Men hech kimning orqasidan hayb ishlaganim yo'q. Открыть. Оружие ber. Hozir gaplashib olamiz. Hozir o'yin tugab olsin. Branya. Ha, Livik o'ynab chiqamizmi bitta? Hozir Javohir gapi bor ekan, bitta gaplashib olaylikchi. Qachon kiradi Javohir? Уже kiryapti manimcha. Hozir yozdi уже. Pam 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 pam. Что-то so'kyapti-ku. Nimadir не то. Ekran, ekran, ekran. So'kyapti. Nimaga, nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Og'rig'i bormi og'riq? Alo. Alo. Nimaga? Javohir. Nima gap, kardinal tinchmi, ishlar yaxshimi? Da, yaxshimi? Charchamasdan tamalayaptimi? Nima gap, Balu? Tinchlik o'zida nima gap? Nima bo'lyapti? Streamlarda umuman boshqacha gaplar, вообще. Ko'rishganda boshqacha narsalar, tinchlikmi? Nima bo'ldi jigarim? Aytib beringchi. Qarina shunday chiqib tursangiz gaplasha olar edik. Bo'ldi, bo'ldi. Давай. Sizga tok etdingizmi? Nima, nima bo'ldi? Aytib beringchi bir boshidan, чё-то men tushunmayapman hech narsa. Nima qanaqa bir boshi? Boshi bormi? Bu nima bo'qqoni, po'pqoni ham bugun stream yoqanda gap, u bu gaplar. Tinchlikmi? O'tgan safar aytganmi, aytyapsizmi? Ha, bo'pti, mana shuni aytyapman. Nimaga hayotda ko'rishganda aytmaysiz shu gap? Sizga birinchi savolim. Yo'q, qarang-da, ko'rishgan paytim normal hazillashib, Qanday hazillashib, bo'qqonim bo'lib qolibdi deyapsizmi ko'rishganda? Xo'sh, hazillarimni ko'targandingiz o'sha payt, to'g'rimi? Qani, qanaqa ashunani hazillashdingiz mana shu yerda? Urib amizga tiqib qo'yardim mana shuni deganingizni, tushunyapsizmi? Chiroyli gaplashing. Men u yoqqa sizni man yo'q, man so'kib gaplashganim yo'q siz bilan. Hayotda. Yo'q, menga похуй, men shu yerda men sizni ham so'kmayapman. Agar ana shu yerda bo'qqorin deb hazillashganingizda, ana shu yerda urib amizga tiqib qo'yardim. Tushunyapsizmi? Men sizni so'kmayapman. Shuni deb gapirganingizda hayotda deyapman. Kulgimi qissatmang jalla. O'zi 0.5 баклажка bo'lsangiz-da, 0.5 баклажка bo'lsangiz, bitta Nima bo'pti 0.5 баклажка nimaga u hayotda ular gapira olmadi sizga savol. Bo'pti, men 0.5 Shpakalashgan, nimaga hayotda shunaqa gapirolmadingiz? Sizga birinchi savolim. Qarang, hayotda ham men sizga hazillashgandim, ko'targansiz, lekin men bu yerda men рофл qilyapman, рофл. Nima deb hazillashdingiz? Sizga savol, nima deb hazillashdingiz? Qani shuna qanaqa рофл? Nimaga hayotda рофл qilolmaysiz? Faqat PUBG'da stream yoqqanda qilishingiz kerak. Xo'p, ana shunaqa debman, nima bo'pti? Ko'tingizga sikaman tashnasi, tushundingizmi? Sikib sunniy qilaman hammani ichida. Qo'lingizdan kelmaydi. Ham virtualda ham. Давай Toshkentga kelasan. Toshkentga. Yo'q, menga qara, asabimni buzma mani. Asabimni buz. Qara, jalla, meni ko'cha po'cha qilma, ushli zalga kiramiz, o'lguncha urushamiz, urushasanmi? Men yo'q, Futbol o'lib turib ketadi. Yo'q, menga qara, men urushdan umuman qochadigan bola emasman. Даже ko'p yo'q, qari Hayotda ko'rdim. Qiltirib bir amal yegan bolasan, sikib o'ynayman, senda qiladi, tushunyapsanmi? Menga qara, men asabimni buzma. Asabimni buzma. Asabim buzilsa, Qo'tag'im o'zingga ham qo'tag'im, tushundingmi qizchi? Нахуй. Ay, bunchalar senda asab nima qiladi? Jala o'rmon jala. Yo'q, menga bu testosteron ебан bilan erkak kishida soch bo'ladi, jun bo'ladi jalab. Sen Sikaman, menda ham bor uchun junamda parayotgan bo'lsan, ko'p teshiga ham chiqolmaydi, miyangga sizga jinni biladi. Qanaqa testosteron? Kulgan qistatosdan. Menga qara. Menga qara. Birga bir ko'rishgan payt Senga qo'tag'im, qanaqa честь jalab, честь haqida san gapirma. Ha, jallab. Sen bir gapir ko'rishganda menga o'xshab gapirading. Bila, maymunga o'xshab burchakda o'tirding, u jallab. Mayli. Yo'q, qaranglar-da, nima sizlar bunaqasizlar? Men kimdir bilan urushadigan bo'lsam, darrov kel, bilasanmi? Kela olasanmi? O'zing Buxoroga kela olasanmi? Men borganman. Bir marta. Jinga men Andijondanman, Yo'q. menga sizga Menga yo'q, qaragin-da, qaragin, bir marta onasini emsin, bittasini orqasidan borganimga akalar chaqirib kelgan. San mana shunaqa qilasan-da, ha? Men jinimi Toshkentda akalarim yo'q, mega miya jala, men Toshkentga Andijonliman. 400 kilometr Toshkentgacha meni akalarim yo'q Toshkentda. Sen Andijonga kelmayapman, jinni mani qovoq kallani ishlat. Mana kalla ishlatishim meni ko'tarib yurishim bermagan. Bo'pti, men boraman. Nima qilamiz keyin? Jun chiqish uchun berilmagan bu kalla. Xo'sh, men bordim. Nima qilamiz keyin? Urushamiz. Mana qara, bo'q qorin deding. Mana shu qorin bilan birga bir urushasan. Xo'sh. Yetadimi? Sandagi bu qorin bilan yana bitta adminlaringni qo'shib olgin, ikkiga bir ramaq. Voy. Voy, men Toshkentga deyapman, Toshkentda akalarim yo'q, Toshkentda hech kimim yo'q. Yo, akalaringni aytmayapman. Sen adminingni ham qo'shib olgin. Adminingni ham qo'shib olgin. Ikkiga bir urushib qo'yaveraman sen bilan. Jinni biladi, G'iyos meni eshit, долбоёб. O'zing хайпожор bo'lsang, o'zing jalab. Mani kontentlarimni olib chiqib ko'tarilgan odamsan. Mani kontentimni olib chiqib ko'tarilgan odamsan. Sikpayam jinni. Men u kontent qilganda sen bilib, sen o'rnida bir amini sachinov yurading, aytdi, sartarosh jala. Menga qara, qayerdan kelgan bo'lsang, asha tiqib qo'yaman, ishon. Qolsam, hayotda ko'rib Ko'rasan, ko'rishaman man sen bilan. Sartaroshga Qayerdan kelgan bo'lsang, shu yoqqa tiqib qo'yaman. Eshityapsanmi? Esh, dala sartarosh. Men hayotda ko'rishamiz sen bilan. Qo'tag'imni junini olgizaman sen sartaroshga. Qo'tag'imni junini bilan jingalak qilib olasan. Qo'tag'ingni olaman deb o'zing ko'tingga tiqib qo'yaman нахуй. Qanday tushunding? Aytyapman, qo'tag'imni junini Qanday tushunding? Men qara, kulishma. Kulishma, men real hayotda umuman boshqacha ke bilan гандон. Qachon kelasan? Toshkentga qachon kelasan shuni? Qachon kelasan? Emas, qachon kelalasan? Qachon boring? Любой payt, qachon aqling yetar, aqling yetgan paytga. Aqli mani любой yerima yetadi. Menga qara. Просто mani qiladigan ishim ko'p. Mani qiladigan ishim ko'p Buxoroda. Ringasiga qachon kelasan? Qanday sani Toshkentda ishing bo'lsa-yu, O'zingga ham qo'tag'im, rangingga qo'tag'im. Meni ham Toshkentga sikaman. Ishon. Sen bala bo'ldi, qo'tag'imni junini jingalak qilib olguncha senga boraman. Ani qaychilaringni olib olgin jala. Yo, sani aqling yetadimi Buxoroga kelishga? Voy долбоёб, men uyimga borishim kerakmi? Jinni bu 1000 kilometrga Toshkent. Qanday 1000 kilometr jala? 500 1 soatlik yo'l samolyotda. 5 biletingni pulini olib beraymi? Kelmana. Biletingni pulini olib beraymi нахуй? Pul haqida gapirma, jinni menga pul haqida gapirma. Sen men Andijondaman, Toshkentga. Sen Buxorodan Toshkent o'rta bo'ladi. Aqling yetadimi yo'qmi shuni? Ayt. Yo'q, qaragin, mani просто vaqtim yo'q yoqqa borishga. Hozir данный время vaqtim yo'q. San kelgin, Seni g'ururing yo'q. man даже G'ururing. Man даже kvartiranggacha olib beraman, нахуй. Ke bilasanmi, aqling yetadimi? Ay, miyangga sikin, mega miya jalab, lo'li, meni eshityapsanmi? Voy bala. Orqaga kel deyapman. 1 soatlik yo'l ekan. 1 soat o'rin chesting uchun 1 soat vaqt ajratolmaysan, 1 soat. Qanday man borishim bu, u yoqqa qolishim bu jalab 2-3 kunim o'tib ketadi. A bu yoqda mani ishlarim qolib ketyapti. 2-3 kun ichida 1 soat, 1 soat 5 minut urishaman sen bilan jalab. 5 minut amin deysan, gaplashib beraman, jinni bilan. Sartarosh. Voy jalab. Hayotda bilasiz. Bolalar. Ha, gapir, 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 gapir jalab. 05 баклажка, сука, gapir. Bunday qilib o'tirib pismay olib jalab, pismiq tovuqqa o'xshab. Колобок ka o'xshaysan, ey, onasini колобок ka o'xshaysan, amanday yumaloq dumaloq bo'ladi-ku multfilm nimadagi. Bilad, etikiga mushukdek shunaqaga o'xshaysan jalab. Hayotda shunaqa gapirolmadim. Nimaga hayotda pismayib o'tirding shunaqa bo'lsa? Nimaga hech gapni hayotda gapirolmaysan? Yo, qanday man просто так bo'q qorin degan san kanalingga kim nimalar deb yotibsan? Nima sababdan? Nimaga hayotda shunaqa gapirolmading? Sendan so'rayapman men, честь ingga nimaga g'ururingga qo'tag'im? Hayotda ham man senga o'shanga hayotda ham hazillashib turgandik, to'g'rimi? Sen to'g'ri tushunganding. A lekin Hazillashdan pismayib o'tirding-u, miyangga sen hazillashasan meni mayli. Sikaman man o'zi buni. Блять, asabim Menga qara, g'ururingga qo'tag'im. Gap kam qiling tamom, ko'rishing bo'ldi. Ha? Mana shu gap kam qilib ko'rishish kerak tamom. Бля, bu ебанучий yana 2-3 kunim ketadi. Sikaman jalab. Nimaga siz ko'rishasiz? Urushib boshlansa, u keladi. Sikaman jalab. U keladi. Kelmayman deyapti bu, kelmayman deyapti. Дух bo'lmasa, пиздец, дух. O'rtayi, Tamom. Toshkentda o'tirib sakrasam aka, Buxoroga borsam. O'rtayi Toshkent g'ururing bormi, san erkakmisan? Gapirib bajarmaslik дух bo'ladi, bo'ldi. Yo'q, Toshkentga kelyapti. Man Andijonlikman dedi, Toshkentga kel, Toshkentga urushamiz. Ey. Man 2-3 kunim o'tib ketadi, demak shunaqa narsaga. Jalab, Qanday hech kimi? Qanday hech kimi yo'q? Qanday hech? Erkakmisan? Erkakmisan? Men hech kimim yo'q. Toshkimim bor ekan Toshkentda. Блять. Boraman, miyangga sizga o'zim boraman. Telefon ham ko'tarib bormayman. Shunday hech kim ko'rinmasdan urushamiz. Shuni o'ligingni rasmga olamiz, kelamiz, bo'ldi. O'ligimni rasmga olarkan. Ey, qo'rqorin jalab, san aqling yetyapti o'zi man urushga. Qanday? Yo'q, qanday sani aqling yetyapti man urushga jalab? Qanday aqlim yetmasin senda bir 25 kilo. Yo'q, yetish kelashdi. 25 kilo? G'ururingga sizga shuna kelasanmi, yo'qmi? Boraman, нахуй. Boraman. O'lguncha urushamiz, bo'ladimi, нахуй? Daf bu gapirma, qachon kelasan? O'lguncha urushamiz. Erkakmisan, o'lguncha urushamiz. Qo'y menga. Похуй menga, tushunasan? O'ldiraman seni. Qachon kelasan shuni ayt. Дух, дух. Boraman, boramiz, нахуй. Boramiz. Boraman, нахуй. Bu sira Sen bilan gaplashib erlaringga ayt, нахуй. Cho'tingni ikkiga ayirib kelaman, ishon. Gaplashyapman. Voy, miyangga 25 kilo jalab. Qachon kelasan shuni ayt, нахуй gapirib qachon kelasan? Shu haftada borsam bo'ladimi? Ertaga boraman, нахуй. Ertaga boraman. Biletni olib boraman, нахуй. Bu tsunamiga sikay. Ertaga bormasang, kanalingga men amman deb yozib qo'yasan, bo'ldimi? Men boraman, нахуй. Agar borib amingni chiqaradigan bo'lsamchi? Agar borib amingni chiqaradigan bo'lsamchi, kanalingga nima deb qo'yasan? Tag'ini junini olasan sen. Amin. Ko'rishamiz deb o'lgan kanalga qanday post Kana ha, shu bo'ldi bu. Adminlar kanalingga o'zim video joylashtiraman, нахуй. Javhur o'ldi deb, сука. Tag'ini joylashtir, kanalimga jinni bilan tag'imga joylashtir videoni. Alba yo'q. Ha, bo'ldi, tamom. Mani miyamni qoqma, личка ng bormanda, личка ngni tasha, личка ngni tasha, нахуй. Nega tasha? Дай, дай, bo'l. Menga sizga личка mi? Bo'mja oxiri qilsang личка m chiqadi. Sikaman, tushundingmi, натуре? Senga oxirgi gapim, agar hozir men chiqib ketganimdan keyin gapirib kelsang, ko'tingga kichkinday qilaman hozir chiqqandan gapirsang, tushundingmi? Maymunjalab. Men senga yozib qo'ydim, сука бля. Bo'ldi, tamom. Bu Senga qo'tag'im bilan. Честь dan ket. Gandon o'char. Menga qara, menga qara. Po'q qo'rinsan, nima ishonmaysan? Po'q qo'rinsan, чисто po'q qo'rin. Qani men senga Ballu, Честь dan ketdimi? Ballu hurmatli bir Честь dan ketdimi? maymunzoda, Ha? Честь dan ketyaptimi? Yo, честь dan ketgan. Ha, gapir, gapir, gapir. Gapir, gapir. aytyapman. Men sikaman seni. Gapir, gapir. Oldingi erlaringga qo'shib sikaman, aralashma sen bilan erkak aytsam o'zingga ishonishni o'rgangin. Фу, блядь, пиздец. Nima qil? Samolyotni ko'rchi. Давай, пошёл нахуй, man sen bilan keyin gaplashaman. Иди нахуй. Ey, gapni ko'paytirma, bu sikaman. Иди нахуй. Yetib kelasan. Qo'ttoq, сука. Biletni ko'rchi, нахуй. Пиздец asabimga o'ynadi, гандон. Harromi.